Barmoqlaring shishib ketibdi. Qattiq og'riydi. Chidayman. Davom eting. Qaysarlik qilma. Qattiq og'riydi. Kasalxonaga boraylik. Keragi yo'q. O'rganib ketganman. Duo qilyapsan. Juda yaxshi. Bugungacha duolarim ijobat bo'lmadi. Lekin duo qilishda davom etaman. Qizim, men senga aytsam, Alloh taolo duo qilgan bandalariga uch holatda javob berarkan. Xo'p derkan, istaganini beradi. Yo'q deydi, yana yaxshisini beradi. Kut deydi va eng yaxshisini berarkan.